İş hujjatlariga ko'ra 2022-yil 1-oktyabr kuni Sergeli tumanidagi xonadonda istiqomat qiluvchi ayol Sergeli tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qiladi. Unda 1980-yilda tug'ilgan turmush o'rtog'i ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi katta tezkor vakili 29-sentyabrda o'ziga biriktirilgan Nexia 3 rusumli xizmat avtomashinasida yashash uyidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligini ma'lum qilib, uni qidirib topishda amaliy yordam so'ragan. O'tkazilgan tergov tezkor qidiruv harakatlari davomida 1-oktyabrda uning boshqaruvida bo'lgan Nexia 3 rusumli xizmat avtomashinasi shaxsiga oid hujjatlari bilan birga Bektemir tumani Bektemir shoh ko'chasida qarovsiz qoldirilgan holatda topilgan. Ukamning o'limiga asosan o'ldirgan inson, Dilla magazinida ishlaydigan inson oldi-berdisi bo'lganligi uchun katta miqdordagi pul bo'lganligi uchun ukamni olgan pullarini qaytarmaslik uchun o'zini ishxonasidagi mashinasida aldab chaqiruv yo'li bilan tajovuzkorona bug'ib o'ldirib va yoqib yuborib o'sha kanalga suvga otib ketishgan. Uni 3 kun deganda qidirib topishdi. 4 farzand hozir otam yo'riga zo'r. Hali kichkinasi 1 yoshga to'lmagan. Sud tibbiyot ekspertizasining xulosasida marhumning o'limi bo'yin a'zo va to'qimalarning qattiq o'tmas jism ta'sirida siqilishi natijasida kelib chiqqan mexanik asfiksiyadan yuz berganligi, shuningdek uning tanasi yuzasining alangadan 100% termik kuyishi ko'rinishidagi jarohatlari aniqlanganligi ko'rsatilgan. Sud majlisida 1986-yilda tug'ilgan sudlanuvchi va 1987-yilda tug'ilgan sudlanuvchi e'lon qilingan ayblovga iqror emasliklarini bildirishdi. 1984-yilda tug'ilgan sudlanuvchi e'lon qilingan ayblovga to'liq iqrorligini bildirdi. Qattiq stressda qo'rqib ketdim. O'zimdan emasman, o'zim boshqara olmayman. Shu o'rtada bir qo'rqib nima bilan, gap so'zlar bilan viloyatga olib ketmadim. Men o'zim haydab ketganman. Sherigim o'zim eski qadrim tanishim orqali yuboribman, tanishganman sherigimni. Marhum mo'borga qo'rqdim, bo'ldi shu. Sud jarayonida mazkur jinoyat ishi atroflicha o'rganilib, sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi IP bandlari va 164-modda 4-qismi A bandini nazarda tutgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanib topilsin va unga uzun kesim o'tash uchun 24 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. U O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 34-moddasi 3-qismi A bandiga asosan o'ta xavfli retsidivizda topilsin. Bundan tashqari 1986-yilda tug'ilgan sudlanuvchi 24 yil muddatga, 1987-yilda tug'ilgan sudlanuvchi esa 23 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Birgina ushbu jinoyat tufayli ona farzandisiz, ayol boquvchisiz, 4 nafar voyaga yetmagan farzand otasiz qoldi.